assalomu alaykum hammaga kanalimizga xush kelibsiz bugun e'tiboringizga sikori o'simligi to'g'risidagi ma'lumotlarni taqdim etamiz ma'lumki do'konlarda choylarni qatorida yoki kofelar bilan birgalikda sikori damlamalari ya'ni choylari qadoqlangan holda sotiladi bu o'simlik o'zbekchasiga sachratxa o'simligi deb ataladi yo'llarning chetlarida dalalarda o'sib turganini hammamiz ko'rganmiz binafsharang gullari hammaga tanish sikori choylari sachratqi o'simligining ildizlaridan tayyorlanadi bu choylarni kofeni o'rnida ichish ham mumkin ya'ni kofeni заменитель kofe deb ham atashadi kofeni tarkibida kofein borligi sababli ayrim insonlarga kofeni ichish mumkin emas shu sababli kofeni o'rniga mana shu sikoriyni ichishlari ham mumkin yoki kofe ichadiganlar sikoreni aralashtirib ichganlarida hidi ta'mi yanada kuchayadi sachratqi o'simligining dorivor shifobaxsh xususiyati faqat ko'proq ildizida bo'ladi parxizda tavsiya etiladi doimiy foydalanilganda tanani himoya vazifasini kuchaytiradi ya'ni organizm bakteriya va viruslarga o'zi kurasha oladi sachratqi vitaminlarga boy immunitetni ko'taradi asab tizimiga foydali chidamlilikni oshiradi tromplarni oldini oladi jigarni ortiqcha yog'lardan tozalaydi erta qarishni oldini oladi asablarni tinchlantirib charchoqni yo'qotadi moddalar almashinuvini yaxshilaydi kaloriyasi yuz gramm sikorida yigirma uch kaloriya kilokaloriya -bor, bor borligi sababli yengil ichimlik hisoblanadi yog'lar oqsalar va uglevodlar ham bu o'simlik tarkibida mavjud bu o'simlikdan tayyorlangan choylarni ertalab ochqoringa ichilganda ishtahani yo'qotadi ochlikni sezdirmaydi shuning uchun ham ozishni xohlayotgan insonlar mana shu choydan bemalol foydalanishlari mumkin bundan tashqari bu o'simlik yuyqusizlikda yordam beradi organizmdan zaharli moddalarni haydaydi iste'mol qilgan taomingizdagi yog'larni oson hazm bo'lishiga yordam beradi sikoriyda mayin shirinroq achiqroq ta'm bor birozgina yong'oq va kofe aralash hidi bor sikoriyni tavsiya etilmaydigan holatlar ham mavjud ya'ni varikoz o't pufakda tosh bo'lganda allergiklarga qon bosimi past insonlarga mumkin emas Sikori choylarini antibiotik qabul qilayotgan vaqtingizda ichish mumkin emas antibiotikni ta'sirini kamaytiradi qonni suyultirish xususiyati bor pishob yo'llarida tosh bo'lganda ham tavsiya etilmaydi sikori tayyorlayotganda upakovkada yozilgan miqdorga retseptga qat'iy amal qilish kerak va o'zingiz uchun kerakli miqdorni shifokor bilan maslahatlashganingiz ma'qulroq homilador ayollar uchun tikori foydali lekin albatta shifokor ruxsat bersagina ichganingiz ma'qul sikori sotib olayotganingizda e'tibor berishingiz kerak chunki haqiqiy emaslari ham uchrab turadi ayrim ishlab chiqaruvchilar javdar arpa yoki boshqa yana qo'shimchalar qo'shishlari mumkin kun holatida shuning uchun e'tibor berishingiz kerak sikori qog'oz yoki plastik qadoqlarda bo'lmasligi kerak metal idishda yoki qadoq uh, falga qadoqlarda bo'lishi kerak upakovkani ustidan qo'lingiz bilan ezib ko'rsangiz agar yirik bo'lakchalarni sezsangiz demak bunday mahsulot yaroqsiz sikorinni hidlab ko'rganingizda agar hidi juda ham kuchli bo'lsa demak bu mahsulotga aromatizator qo'shilgan bo'ladi yaxshisi sotib olmaganingiz ma'qul sikorini uyda qorong'i va quruq joyda saqlash kerak shu o'rinda eslatib o'tishimiz kerakki mahsulotlar hammaning organizmiga har xil ta'sir qilishi mumkin shu sababli agar shifobaxsh dorivor sifatida yoki davolanish maqsadida mahsulotlardan foydalanmoqchi bo'lsangiz albatta shifokor bilan maslahatlashishingiz kerak kanalimizda berib borilayotgan e'tiboringizga taqdim etilayotgan ma'lumotlar faqat tanishtiruv xususiyatiga ega